Assalomu alaykum, aziz kanalimiz a'zolari, aziz yurtdoshlar. Xiva Elektroset dehqon bozoridagi 96-magazinni ko'rsatjakman. Yana bir bora ko'rsatib o'tjakman, chunki toza tovarlar kelgan, azizlar. Shu videoni maksimalniy tarqalishi uchun o'zingizni hissangizni qo'shib, kommentariya yozib, layklarni bosib, bir-biringizga uzatishlatib qo'ysangizlar, hamma uchun manfaatli bo'ladi. Eng Xivada eng скидка bo'lib turgan magazinlardan biri shu 96-magazin bo'ladi. Ina 50 ming so'mdan ko'ylaklar. Ina цвет lari bor. Azizlar, razmerlari bor. Bir ko'ylakni o'zi 50 ming so'm, ina цвет lari. Azizlar. Ina bunday цвет dan ham bor ina. Ina. Xohlagan цвет ingiz, ina bunday ranglardan ham har xil ranglarda bor. Ina toza kelgan ko'ynaklari, ina 100 ming so'mlik ko'ynak, ina bunda ina. Razmerlari bor, цвет lari bor, azizlar. Ina shu ko'ynak 100 ming so'm, bog'ichlari bor. Yenglari dirsakdan sal o'tib turadi. Dim xushro'y fason, ajoyib yaxshi poplin. Poplin ham yaxshi xilisi. Yana 50 ming so'mlik vaji ko'rsataman, azizlar. Скидка dagi ina shunday двойка lar bor. Mana ashakam bor, azizlar. 50 ming so'mlik narsamiz ina inshaalloh скидка da bo'lib turibdi. Ina ranglari bor. Ina, azizlar. Ina qizlarimiz uchun ina har xil цвет da ina 50 ming so'mlik ko'ynaklaringiz qani desangiz, ina ko'rsatib beradilar, azizlar. 100 ming so'mlik ko'ynak deb ko'rsatganimni ina pachkalari bilan kelgan, dim ko'p kelgan, azizlar, olib qolinglar. Ina ranglari 48, 54 razmerlari, hamma razmerdan bor, azizlar. Pachkalari bilan turibdi ina. Ina poplin yozgi ko'ylaklar. Arzon arzon aytib berdilar. 100 ming so'mdan qo'ydilar. Uzun ko'ylakni 100 ming so'm. Ina imindin tovarlar ham bor, yumshoq. Bular ham arzon beriladi, azizlar. Ina ko'ylaklar, ko'ylaklarni turi ko'p, двойка lar ham dim ko'p. Ina двойка lar, azizlar, olib turibdilar. Kelib sizlar ham unumli foydalanib qolinglar скидка da. Ina ko'chada ko'rsatgan 100 ming so'mlik ko'ylak deb ko'rsatib o'tgan pachkadagi ko'ylak shundan kelgan, azizlar, dim moda bo'lib turibdi. Bu yilgi 26-yilgi trenddagi ko'ylaklar, ina beli bog'ichi, rezinkasi ham bor belda. Shundan eningizda dim xushro'y turadi. O'zingiz kiyib ko'rsangiz, kelib kiyib ko'rsangiz, dim aniqini ko'rasiz. Lekin dim yarashiqli ko'ylak, azizlar, ishi. Assalomu alaykum, Dilshoda. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Toza tovarlaringiz bilan tanishtirib o'ting. Kelgan tovarlaringizni bir xalq ko'rsin. Ina bularni 130 ming so'mdan qo'yib beramiz. Ajoyib to'yim poplin. Bularning razmerlari, цвет lari bor. Ina 60 odam bularning razmerlari ina. Har xillari bor. Ina hozir ko'rsatsak, oh, oladi. Bular 150 dan ina bular. Bularning ina hamma razmerlari, цвет lari bor ina. Tortib tuzib qo'yibmiz. Ina bular ham bor ina 180 ming so'mdan bular kelishtirib beramiz bularni. Bo'ylar ham uzun. Kelaversinlar. Kelishiladigan, azizlar. Xudo xohlasa, индийский poplin bular. Poplin tovari yechatmaydi. Yuvsa. Keyin bular bor ina. Bular 150 ming so'mdan. Ina toza geldi, azizlar. Цвет lari bor bularning. Ajoyib ko'prik turadi ina. Do'yim bular. Meni подписчик larimga shuni 150 dan ham arzon aytib bering. Xudo xohlasa kelaversinlar, kelishib beramiz. Kelishib berib turibmiz. Ina bular ham ina. Bular dim модный, dim narsa, dim uchirtirib olib turibdilar shuni, azizlar, ina. Shifonlari shunlardan ina buni. Ajoyib rejim. Nerdan berib turibsiz buni? Bular 150 ming so'mdan bular. 150 ming so'mdan. Kelishiladi bular ham. Kelaversinlar. Keyin bular ina katta bosh merkalari ina. Ina. Katta katta razmerlar bular. Bular ham kelaversalar 130 etib beramiz bularni. Zo'r. Eng yaxshi narxda ina. Bular ham ina katta katta bosh merka Ina. ina shularni. Haqiqatdan Toza ham partiya, katta azizlar. bular. Hali bulardan ham kattalari bor ina. Ochmadik bularni, qizlar. Kelib kiyib ko'rib olaverasizlar. Bularni necha berasiz? Bularni necha Bularni beracak? 180 dan deyman. Bularni ham shu 150 ming so'mdan deyman ina. O zo'r. Tovari zo'r. Keyin bular ina yangilik bular. Ava. Bularni 250 dan beramiz yine qizlar yine. Bularnam yine dum acayip katta partiyada geldi bular. Dum xo'shro'y. Qator qatori bilan yine bularni hammasida ne bor? Dum xo'sh, bir-birinden xo'shro'y. Bu yazki yangi uzun bo'lsam, yazki yangi uzunga donla inadim hijobda qizlarimizga dim удобнее ekan. Hijobdagi qizlar ham dum bo'ladi bularga. Dim xo'shro'y narsa ekan. Necha beraman dedingiz? Bular 250 dan olaversinlar yine. Yo'q, 250 demang. Men подписчик larim desa, Xudo xohlasa arzon etib bering. Beramiz, kelaversin yaxshi. Bu yerda azizlar, ina вечерний ko'ynaklarni ham xilma-xillar bor. Bu yerda boshqalarga qaraganda arzon etib berdilar. Kelib xohlaganingizni arzonroq olaverasizlar. Koftalarni ham har xillari bor azizlar. Dim xo'shro'y koftalar, yubkalar va qizlarjonlar sizlar uchun. Alohida to'xtalib o'tirishga vaqtimiz yo'q. Shuning uchun kelib o'zlaringiz saylab olaverasizlar. Рубашка lar ham dim chiroyli ina azizlar. Arzon beradi ukam, yana kelaveringlar. Bu yerdagi ko'ynaklarni ham bitta ko'rsating. Hava, bulardan yana akkalib qo'ydik yine bular onun o'rnina. Bularni tuyin aytgan baholarimizdan beramiz yine kelaversinlar. Sizni подписчик laringizga beramiz aka. Sizni kanalingizdan kelganlar shu arzon etib berib ketmoq xudo xohlasa. Скидка dagi ko'ynaklaringizni ko'rsating. Скидка dan ko'ynak qo'ydim dedingiz. Ish ko'ynaklarimizni yine bu arzon etib beramiz yine вечерний ko'ynaklarni. Katta размер o'xshaydi. Yine 150 ming so'm bular. Shumi? Shu ko'ynak 150 bo'ladimi? Ko'ynak haqiqatdan ham Dim ajoyib. zo'r, xo'shro'y ko'ynak ina. Xo'shro'y turadi yine. Yosh katta opalaringizga ina подарка etjek bo'lsangizlar, ina shu yerda ulug'roq размер da скидка da ko'ynaklar bor ekan ina azizlar. Gelsangizlar bularni Yine. 130 etib beramiz qizlar. Hazzat etib kiyinglar bularni yine. Dim xo'shro'ylarga. Ajoyib kiyimlar ina. Hammasi bir-birinden ajoyib, xo'shro'y. Yengiltak endi bundan bundan yoz ko'ynaklar. Ajoyib toza yine yangilik yine bularni ko'ringlar yine. Dim ajoyib haqiqatdan ham Ina toza ko'ynaklar ina. Yuqorida turganda narsa расцветка si o'xshaydi Bular bu. yine 200 ming so'mdan yine. Dim xo'shro'y turadi yine ajoyib yine. 200 ming so'm. O'kirib turadi hava. Asl narsadan bular. Xitoy narsalari bular. Tikilgan emas bu. 200 ming so'mdan ham arzon etib berasiz lekin buni. 200 ming Xo'shro'y so'mdan vaja ekan. Bular yine 180 ming so'mdan yine. Gelsalar kelishib beramiz yine. Bular ham dim xo'shro'y turadi Dim bular. xo'shro'y. Hajanalar dim xo'shro'y turadi. Buni размер lari bormi? Размер lari bor. 60 62 yadim buni Zo'r. размер lari. Katta размер lari bor 48 ekan shunda. Bular 130 ming so'mdan bular yine. Yana Bulardan olib turib bular yine. Dim xo'shro'y. Bular bo'ylari нормальный turadi yine. Kalta durmaydi bular. Bo'yki. Qizlari bo'lib turadi yine. Bo'ylari yine. Yürü 140 ming so'mdan bular. Zo'r. Azizlar, 96 magazinda скидка ina azizlar kelaverasizlar. 180 O'zingizga yoqqan vajni ko'rgan bo'lsangizlar, ish magazinga taklif etaman azizlar. Kelaverasizlar.